Avval xabar bergenimizdek, Qashqadaryoda shu yilning yanvar oyida Chiroqchi tuman ichki ishlar bo'limi binosida o'g'irlikda gumonlanib, kaltaklangani natijasida vafot etgan 32 yoshli Yusuf Abdurahmonovning o'limi bo'yicha jinoyat ishi davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, ushbu holat bo'yicha 5 nafar sobiq ichki ishlar xodimlari ustidan sud jarayoni bo'lib o'tmoqda. Ularning 2 nafari muqaddam sudlangan. Endi esa ular odam o'ldirishda ayblanmoqda. Navbatdagi lavhamizda sud jarayoni tafsilotlari bilan tanishamiz. Sudning navbatdagi ish kunida sudlanuvchilardan tashqari o'sha kuni ichki ishlar bo'limida navbatchilik qilgan xodimlar va jabrlanuvchining qarindoshlari o'z guvohliklarini berishdi. O'tkazilayotgan sud davomida guvohlar tergov davomida bergan ayrim ko'rsatmalari bo'yicha nomuvofiqliklar kelib chiqdi. Ular Yusuf Abdurahmonovning bo'limga olib kelinishi bo'yicha turli vaqtlarni aytishdi. Bundan tashqari Chiroqchi tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Yunus Mingnorov o'z ko'rsatmasida quyidagilarni ma'lum qildi. O'tgan ekan eshik ochgandi, kirmadim. Keyin olayimdan masala ko'rdim-da, tirik degandan keyin nafas olyapti degandan keyin hujurkaga telefon qildim-da, nimani chaqiringlar dedim, tez yordamni tursin, har kuni nima qilayotgan bo'lib chiqqanda bo'lganda endi masalan stressga tushadi, bir o'zini yo'qotib qo'yadi, chiqqanoq bo'ladi, shunday holatlarda yo'q, kelsin, ko'rsin, nima bo'lsa siqirar ma'qul bo'lsin dedim. Keyin pastga xonamga tushdim. Şu yarım saat 40 minuta içinde tutturup geldi. Şu an halatta tutturup geldi ki oğlanımda bir şu can üzüm geldiğini oğlanımda ötkenliğine gitti. Beni doktorda çağırdım. Şu İslam Bey'le başkalttan tekşire geldi. Ana kadar bunu hiç kabul etkendim diye maksatta. Şamalı başkalttan tekşire geldi. Bir iki maddeyi tekşirdi de şu hakikaten bunu ötkenliğine gitti. Bugün holat shu. Turkiyaga men yopsa kerak deb o'ylandim. Endi sog'ligini ko'rib yopar deb o'ylandim. Ha. Shuning uchun. Dastlab kimlardan ko'rsatuvlarni aytyapsiz? Shifokorlar soat taxminan 20-30 larda kelishgan edi. Shunday shu. To'g'rimi ko'rsatasiz? Qancha vaqt bo'lishi kerakdi? Shifokorlar yarim soat bo'ldimi? O'z navbatida Yusuf Abdurahmonovning qarindoshlari u bundan avval ham bir necha bor o'g'irlikda ayblanib kelinganini ta'kidlashib, Abdurahmonov vahshiylarcha o'ldirilganligini aytishdi. Sog'lig'i hech bir kasal emasdi. Shunchalik vahshiy o'rganligi, ko'zlar chiqib, nasib arqalar chiqib ketgan. Odamlar shetib qoladimi? Sud o'z ishini davom ettirmoqda.